Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Adingiz kim? Shahruzbek. Shahruzbek, necha yoshdasiz? 8. Shahruzbek, sizga o'quv markazimiz yoqdimi? Yoqdi. Nimalar yoqdi sizga o'quv markazimizda? Kompyuterlar yoqdi, robotlar. Robototexnika kursimiz nima? Shu kursimizni o'rganib bilib turibmisiz? Kursimiz yoqdimi sizga? Ha. Shu vaqtgacha necha robot yasadingiz? Necha robotlarni yasadingiz? Gitara, skorpion, o'yin yasadik. Avvalam qiziqqanmisiz bu robototexnika kursini? Yo shu o'quv markaziga kelib keyin qiziqdingizmi? Shu o'quv markaziga kelib keyin qiziq. Shahruzbek, jamoangizda do'stlaringiz bormi? Bor. Adlarini aytib bering. Behruzbek og'am va Ulug'bek ham og'am. Shahruzbek, sportga qiziqasizmi? Qiziq. Sanoqa qiziqasiz, sportdan tashqari, shu robototexnikadan boshqa qiziqishlaringiz bormi o'zingizni? Kollejga qiziqibman. Xo'p. Shahruzbek, super qahramon bo'lib qolganingizda shatkan bo'lar edingiz. Yerni qutqarar edim. Yerni nomidan qutqargan bo'lar edingiz. Yomon odamlardan. Shahruzbek, o'zingizning kelajakdagi orzularingiz, niyatlaringiz bormi? Ha. Nechta orzularingiz bor? Men ko'p yillarga qatnaqayman. Keyin yaxshi o'qiyman. Ota-onangizga tilaklaringiz nima? Ota-onangizga tilaklaringiz bo'lsa, aytsangiz bo'ladi. Ota-onam yaxshi bo'g'inglar, sog' bo'g'inglar. Ilohim, tilaklaringizga erishgisiz. Asasizga rahmat. O'qishlaringizga omad.